Assalomu alaykum, Shavkat Miromonovich. Men video bunaqa obrashenie qilishimga majburman. Negaki, qonun qasdan buzilyapti, siz mingta chiqarayotgan qarorlaringiz e'tiborga olinmayapti. Pastda, joylarda, xalq bilan suhbat qilib, xalq dardini qilmaguncha, bu yerdagi mafiozni struktura, jinoiy, ayrim prokurorlar noqonuniy o'zi tadbirkorlarni talab qilyapti necha yildan beri. Bu fakt 2009-2010 degan bo'lgan. 20 ming dollar so'rab kelishgan. Shutimni bekitib qo'yishgan, spiskada yo'q ekansiz, qanaqa spiska, bu davlatga, byudjetga pul to'lovamiz, qanaqa spiska bo'lishi mumkin desam, hamma firmadagilar berish kerak, va kosmosdan tushganmiz dedim. 2010-da ham xuddi shunaqa bo'lgan, 1 yil shutimni bekitib qo'ygan, men majbur bo'lganman, milliy xavfsizlikka borib, ularning gaplari, o'sha prokurorlarning departamenti o'sha noqonuniy bekitgan anaqalarini 20 ming dollar so'ralganda, o'sha jinoiy ishlari faktimdan ushalgan. Bularni lekin jinoiy ishini bekitish maqsadida shartta qibray chirchiq sudiga chaqirib mani qabul qilishgan. Negaki sudda bular ko'rgazma bergan, xo'p, anoni sheriga olgan, bunisini sheriga olgan, qolganini qayerga berasan degan, tepadagilarga degan. Tepadagilar ko'ryapsizmi? Nimaga hozir Dilshod Hazrat qilib, mana 2016 yil ham kelib, avvalambor hisob shotimni bekitdi. Hisob shotimga bekitish asosida hech qanaqa qonun, hech qanaqa dalil ashyolar, hech qanaqa jinoyat ochilmagan, qo'lida hech qanaqa fakt yo'q. Ikkita bankimga upravlayishiga borib, unga borib, hisob shotim bank kliyentlarim bekitib qo'yib, xona ishxonasiga olib ketdi bankdan 2-3 marta, uyimni olib ketdi. 30 ming dollar xonasida telefonlarim qo'yib qo'yib, boshqa qilib, u yoqqa olib kirib, ehtiyot chorasini qilib, shu dalil ashyo bo'lmasin deb, shartta o'sha shotimni bekitib qo'yib 30 ming dollar talab qilyapti. Nimaga aytsam, bizani mana bu firma xodimi 48 million tushirgan, molini bermayapsiz. 48 million tushirmagan bo'lsa, bu xo'jalik sudda ko'rilishi kerak. 2 oy bo'lib ketibdi. Molini olgan, olmagan to'g'risida men tasdiqini qilishim kerak. Davenisi turibdi, nakladnoy turibdi, hammasiga qo'l qo'yib bergan. U jinoyatchi, u o'sha yakka tartibli Mahmadaliyev, uni sherigi ekan, o'sha Dilshod Hazrat qilib bankdan kredit olib berar ekan, smotrashchi ekan. Bu prokuror smotrashchi, ko'ryapsizmi, Shavkat Miromonovich? Pagon ostida mana yo o'sha ana qilib ayrim mash prokurorlar mana shunaqa ishlar bilan shug'ullanishyapti. Men buni O'zbekiston fuqarolik burchim deb bildim. Burchim shu burchim mashi har birta O'zbekiston tadbirkorlari ko'pchilik qo'rqadi buni aytishdi. Bu sotqinlikka kirmaydi. Bu pravoxranitel o'zi organda ishlab turib, bunaqa jinoiy ish guruhdagilar mana shunaqa 30 ming dollar shuncha katta bu ballag'i, men yillab buni ana uyimni sotib, uchastkamni sotib ishlab faoliyat ko'rsatyapman. Bankdan, davlatdan bir so'm ham pul olmaganman. Shuning uchun Shavkat Miromonovich, shaxsan respublika prokuraturasi, shaxsan adliya komissiyasini ko'rib chiqmasa, mana mingta sizga portalga yozaman, boshqa yozaman, yana Toshkent shahar prokuraturasiga yuribdi deb Farhod Altmishev degan buni pokrivat qilib kelyapti. Men ko'rsatgan berganga 30 ming dollar so'radi deb siz aytgandan keyin, prezidentimga ishongandan keyin, mana shu portalga yozganimdan keyin bular hozir aylantirib turib, sen tuhmat qilyapsan deyapti. Qarang. Keyin o'zini firmasi orqali 48 million tushirganda o'zini Mamarahim orqali molini qasdan kelib olib ketmay, o'zi dogurda yozilgan molni kelib o'zi olib ketish kerak. Davens Pamesga qo'l qo'yib, hamma narsalarga qo'l qo'yib bergan, rasmga ham yozib bergan, mol olganman deb, i 2 oydan keyin yana pulni qaytarib olish uchun men vimagat qilish, ko'pchilik departament chaqirsa qo'rqib ketadi. Men qo'rqmadim. Dilshod Hazratovga aytdim, "Sen jinoiy ish qo'yasan, sen ukam prokurorsan, institutni bitirib chiqib, mendan o'sha institutdan noqonuniy o'sha qonunlarni ham bilmaysan, men nalog bekitishim mumkin emas deyapman. Yo, nalogdan bundan bunda qilamiz deb, baribir sizni ishlatishga beramiz" deydi. 22 shot ochilgan 2010-yil. 100 ming tushadimi, 1 so'm tushadimi, 2 so'm tushadimi, 5% nalog o'tadi. Nalog o'tgandan keyin men asosiy shotimga tushadi. Men nalog xohlasam ham bekita olmayman. Bu davlatni byudjetiga tushadigan pul. Yana pullar o'zimniki, bankdan olmaganman, kredit olmaganman. Hurmatli Shavkat Miromonovich, buni butun dunyo ko'ryapti. Germaniya, Rossiya, O'zbekiston. Bu O'zbekistonda ham hamma tadbirkorlarning muammosi, lekin ko'pchilik qo'rqadi, qamab qo'yadi deydi. Departament prokurorchisi mana shunaqa qaltirab turishadi. Nimaga? Nimaga? Nima qachongacha qo'rqib yashaymiz? Mana siz prezidentlikka birinchi kunidan oq yo'l, oq anaqa bilan ochyapsiz. Ko'pchilik noqonuniy qamalganlarni oqlov qarorini chiqaryapsiz. Jinoiy anaqalarga to'xtatyapsiz. Ham o'zingiz aytyapsiz,
o'zi bechora tadbirkor o'zini pulini tikib tadbirkorlik qilib 10 ta 14 ta ish joy ochyapti. Yana biz uni sudlayapmiz, jarima qilyapmiz, pulini olib qo'yamiz, yana o'zini qamab qo'yamiz. Qo'ynimizdigini gapiryapsiz Shavkat Miromonovich. Men buni O'zbekiston fuqarolik burchim deb aytaman. Butun O'zbekiston, butun dunyo buni ko'ryapti. Mana oldingi yili mana shu Dilshod Hazratqulov hisob shotimni ikkita firmamni hisob shotini bekitib qo'ymaganda 1 million dollar O'zbekistonga kirgizyotdim. Mana bu yil 2 million dollar kirgizmoqchiman. Men bularni uyaltiraman. To'lki ishlashimizga xalaqit qilmasin Shavkat Miromonovich. Men bitta o'zim bitta ish bo'yicha hozir ikkita sudga chaqirishyapti. Toshkent viloyat sudiga ular haqqoniy ko'rishyapti. Bu ish tomon bo'lib, xuddi shu ish bo'yicha shu anaqa Mirzo Ulug'bek tumaniga chaqirayapti. Dilshod Toshkent shahrida o'zi faktlari, jinoiy ishlari, hamma faktlari bir tomonda turibdi. O'sha Mamarahimov sherigini ham gaplari yozilib olgan, hamma fakt qo'limda turibdi deb, buni hozir jinoiy ishlari ochilib ketayotganini bilib turib, Toshkent anaqasida hali jinoiy ish tugamasdan turib, Mirzo Ulug'bekka chaqiryapti, tanish bilish qilib u yerga. Uy yetdi menga 168 molini qasdan olmagan 168 molini bermagan deb 168 statya qo'yibdi. 30 ming dollar so'ragani tuhmat qilyapti deb tuhmat anaqasini qo'yibdi. Noto'g'ri ko'rgazma beryapti deyapti. Men televideniyada ham buni ochiq aytganman. Agar men nohaq bo'lsam, prokuraturaga bosh ko'tarib chiqamanmi? Bunga qanaqa jasorat kerak? Bunga qanaqa inson qo'rqmashi kerak? Aqli zaif jinno odam agar tuhmat qiladi prokuraturaga. Men o'sha ishonganim uchun, o'zim haq gapirayotganim uchun qo'rqmasdan, sizni qabulxonangiz ochilgani uchun prezidentimiz bizani himoya qiladi deb qo'rqmasdan aytaman. Lekin butun tadbirkorlarni necha yildan beri qo'l ishga bormayapti. Mana hamma ishlagisi kelyapti, davlatga foyda keltirgisi kelyapti. Rossiya, Turkiya igilga mana shu ishsizlikdan qo'shilib ketyapti. Rossiyaga boryapti, Turkiyaga boryapti, pul topa olmagandan keyin o'sha o'zbeklar jinoiy ishga qo'l qo'yib qo'yapti. Jinoyatchilar mana qatdan chiqib kelyapti. Mana shu ayrim muttaham bosh prokurorlar tadbirkorni sindirgandan keyin bitta ishlatishga bermagandan keyin boray deyapti. Qora kurasam ham Rossiyaga chiqib ketaman deyapti. Guruchchilik qilsam ham Turkiyaga chiqib ketaman deyapti. Bir xilda ish topa olmayapti deb igilga qo'shilib qo'yapti. Mana jinoiy qatdan chiqib kelyapti. Manga Rossiyadan, Germaniyadan, butun Turkiyadan zvon qilishyapti. Olim aka bizani ham sindirishdi shu prokurorlar deyapti, departamentlar deyapti. Lekin biz shuni ayta olmadik deyapti. O'zimizdan qo'rqdik, qamab qo'yishdan qo'rqdik deyapti. Endi qo'rqmaydigan mana hozir Rossiyadan ham butun zvon qilyapti, sizlar prezidentiga rahmat deyapti. Bunaqa demokratiya O'zbekistonda hech qachon bo'lmagan. Shavkat Miromonovich, men sizga ishonaman. Men sizni hurmat qilaman. Qabilingizga chaqiring. Butun O'zbekiston tadbirkorlarini ishontirishimiz kerak. Rossiyadan, Turkiyadan, Dubaydan qaytib kelishsin. Mashhda juda kuchli tadbirkorlar bor. Davlatimizni, vatanimizni boqa olamiz, ko'tara olamiz. Mana aytaman, bu yil 2 ming dollar Rossiyadan men O'zbekistonga kirita olaman. Mashini mana ochiq anaqa qo'yaman. To'liq ishlatishimizga bizaga imkoniyat yaratib bering. Bizani 2009'da ham noqonuniy, 2010'da ham mana shu noqonuniy qamab yubordi. Qamagandan keyin ham chiqib turib, mahalliy ishlab chiqish, o'zini brendiga ega chet eldan valyutaga sotib olib kelayotgan lentalarni, ekigi lenta, uzi lenta, termochek lenta, krotlarni o'zim ishlab chiqaryapman. Mahalliy mana shu korzina, mega planetlarda chiqyapti shu narsalar. Mana endi Slovakiyaga shu narsani eksport qilmoqchimiz 300-400 ming dollarga. Bu O'zbekistonga kim zarar yetkazyapti, kim foyda yetkazyapti? O'sha uchun kuyib, yonib Shavkat Miromonov televizorda gapiryapsiz. Lekin pastdan tepaga yetib bormayapti. Men pastdan turib sizga aytaman, qarorlaringizni qasdan bajarishmayapti, teskarisini qilishyapti. Xo'jalik sudga borsak ham prokuror o'tirib olgan. Jinoiy ishga ham borsak prokuror o'tirib olgan. Ish ko'rinishdan oldin Dilshod Hazratqulov borib, o'sha prokurorlar bilan gaplashib, qarang, haqiqat bitta qolib, tuhmatga o'tishyapti. Jinoiy ish ochilib ketib, haligacha ishlayapti Dilshod Hazrat qilib. Bundan keyin shuncha sharmandagarchilikdan keyin ariza yozib chiqib ketish kerak edi. Men buni qamatish niyatim bo'lganda milliy xavfsizlikka borib, o'sha 30 mingni fiksatsiya qilib olib berardim. Xo'jayini ham, tepadagilari ham, o'sha kirishavat qilayotgan o'sha Dilshod Hazrat qilib departament prokurori ham tepadagilarini tortib ketardi. Men nima sudda ota-onalarni qarg'ishini olayman?
shu maqsadda men sizga ishonib shu oldin ham televideniya orqali keyingi ham murojaat qilishga majbur bo'ldim. Xatlar yetib bormayapti. Murojaatlar teskarisiga ko'rilyapti. Dilshod Hazratovni Toshkent shahar prokuraturasi prikrivat qilyapti. Arizalaringiz o'z anaqasini topmadi, boshqa qilmadi deb meni chaqirgani ham yo'q. Qo'limdagi dalillarni olayotgani ham yo'q. Fleshkaga yozilgan yozma, telefon hammasi e'tiborga olinmayapti. Haqiqat qatti. Haqiqat yana prokurorlar o'tirib o'z prokurorini anaqa qilyapti, himoya qilyapti. Shavkat Miravonovich, men o'zimdan, jonimdan qo'rqmayman. Bu O'zbekiston fuqarolik burchim deb bilaman. Shuning uchun qo'rqmasdan men murojaat qilishga majbur bo'lganman. Buni orqasida har bir o'zbek ham men uyalaman. No, bola chaqam 2010da ham och qolib ketgan mashinani anaqasidan. Dalil bor, 20 ming dollar bilan prokuratura xodimlari so'ravergan, 2 oy abro bo'lgan. Men shu anaqani berishingizni so'rayman. Shaxsan o'zingiz buni kontrolga olmasangiz, prokurorlar prokurorlarning o'zini ishini, jinoiy ishini